Tezkor xabar. O'zbekistonda 27-dekabr kuni ko'tarilgan narx-navo 28-dekabrga kelib yana pastladi. Ushbu videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like bosib qo'yishni unutmang. Like bosganlar video oxirida 20 ming so'm egasi bo'lasiz. Sizga zudlik bilan payvandlash bo'yicha mutaxassislar kerakmi? Butun mamlakat bo'ylab payvandchilarning katta ma'lumot bazasiga ega bo'lgan ShreedMin ilovasidan foydalaning. Xodimlarning profili va shartlari orqali bir necha daqiqada muammoyingizni hal qila olasiz. Markaziy bank xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 28-dekabr kuni amalda bo'ladigan qiymatini e'lon qildi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 4.67 so'mga pastlab 12.350 so'mni tashkil qildi. Rossiya rubli 0.89 so'mga pastlab 134.18 so'm bo'ldi.